Nimaga birinchi mandan so'rayapsiz? Boshqalardan so'rang. Yo'q, siz misol, mana sizga ayol kishiligingiz uchun hurmat qilib, qaysi коробка dan boshlaymiz? Ikkinchi. Bundan? Да. Narxi 600 ming so'm. Kimina? Aa, Baban dediyu. Baban. Shoshyapsizmi? Rais uni sevadi, xalq uni sevadi. Всё. 1 800 000. Anora, 1 800 000. Anoraga beramizmi? 1 801 000. Mayli, qizlar hurmati bor. 1 850 000. 2 million. Bo'ldi. Xo'p, men olyapman 2 millionni va shu коробка ga. Keling, o'zingiz ko'rib qarab oling. Ming. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Xo'p. Yaxshi. iPhone qoldi.